Hammaga Xorazmdan bitta akamiz mehmon bo'lib kelganlar Toshkentga и Cobalt oldilar yangi. Otabek aka, o'zingiz шумоизоляция qilib, germetizatsiya qilib bering deb, mana, ko'rib turibsiz, hali moshina hali endi avtosalondan chiqdi, даже nomerlar taqilmagan. Kerak ishlarni qilib berdik, полный germetizatsiya, шумоизоляция. Kerak paytda o'sha eng asosiy plastmassasini olib tashlaganmiz, ichiga setkalar qo'yib berganmiz va bizadan oldin propan o'rnatilgan ekan, metan o'rnatilgan ekan, mayda juda teshiklarni teshib qo'yishgan ekan. O'shalarni to'g'irlab, xudo xohlasa, germetizatsiyalarini qilib, hamma joyini qaytadan tekshirib, полностью, даже salonlarni ham bitta ko'rib, tekshirib, уже o'zimizni fikrimizni berdik. Akamiz, xudo xohlasa, ozgina o'zgara o'zlari uchun наворот qildilar, registrator o'rnatganmiz полностью. Ну, главный, suv kirmasligi uchun, ya'ni moshina og'ir qo'ymaslik uchun emas, ya'ni suv kirmasligi uchun полный germetizatsiya, шумоизоляция sini qilib berdik. Xudo xohlasa, yo'l oladilar Xorazmga. Bunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol любой payt telefon qilsanglar, Kartal deb doimo sizlarga zo'r maslahat va zo'r tavsiyani beradi. Unutmanglar, bolalar, olasizlarmi moshina, iloji boricha oldindan harakatni qilib, xuddi shunga o'xshab, masalan, полный germetizatsiya, шумоизоляция qilib qo'ysanglar, muammodan qutulasizlar. Doimo sizlarga zo'r maslahat va zo'r tavsiyani berganman, aloqada bo'laman doimo shu bolalar.